Assalomu alaykum hammaga. Xo'sh. Videoni davom ettiramiz. Instagram gap so'z bo'lishi mumkin emas. Instagramda hali birgalikda ko'ramiz, dars davom etamiz. Mani orzuyimdagi qizim. Naqangi like qo'ygan bo'lsa-da, chipri qo'ygan bo'lsa-da, marjon topgan bo'lsa-da. Tarjima qilmayman, lekin rus tilini tushunadiganlar o'zlari bildilar. Endi nima deganini? Inshaalloh. Prezidentimiz meni ozod qildilar. Men uchun haqiqiy mustaqillik 2016-yildan boshlangan. Mana shu Mirziyoyev Shavkat Miromonovich mana qaytmasa xudodan qaytsin shu odamga. Lekin mard odam. Mushuk odam. Bu odamni juda yaxshi ko'raman, lekin ko'ngli suv qilmasin kelajakda deb qo'rqaman. Zo'r ketyaptilar. Nima bo'ldi? Kim nima naf topdi? Orqangda nima qoldi? Eng narsa, yomon narsa qo'rqadigan, men shaxsan qo'rqadigan narsa. O'zi savol tug'iladi, hamma ham bir narsadan, insonni bir narsadan qo'rqadi. Men qo'rqadigan narsa bu shafqatlik. Meni ozod qildilar. Men uchun haqiqiy mustaqillik 2016-yildan boshlangan. Mana shu Mirziyoyev Shavkat Miromonovich mana qaytmasa xudodan. Ba'zi paytda shunaqa videolar juda ko'p ko'raman-da, juda ko'p ko'raman har xil videolar. Hammasini ham qo'ygim keladi, to'g'risi. Shuni qo'ysiz, misol uchun mana shaxsiy fikrim bo'ladi-da, shtobi 1-2 kundan borsa 1000 ta 2000 ta promotor bo'lishi mumkin, yoki like, kommentariyalar ko'payib ketishi mumkin. Chunki juda anaqa trendga chiqadigan video bular. Lekin degan joyi bor. Gipnoz qo'ydi xola. Abu nima qilyapti bu? Albu. Ya. Abuning balangi bu. Abu nima qilyapti bu? Assalomu alaykum. Xayr ixsonimizni qabul qilib qo'yas. Faqat shu obunachilarimizga bitta rasmga tushib bersiz. To'xting, to'xting. Hozir 1 minut. Nima qilgani? Assalomu alaykum. Yana bir bor. Siz eshigiga yaqin o'tirib olsangiz, yog'i hamda yaxshilab ko'tarib oling. Mana endi bir chiroyli qilib rasmga olib qo'yasiz. Chers, chers, rasm tayyor. Joningiz sog' bo'lsin. Joningiz sog' bo'lsin. Gurchan yo'g'ida yashayman menga mana. Malades. Hozir kim kimga sadaqa qildi? Qalbimni kiyinib kelsam bo'lar ekan. Tushunmadim. Yerni qaytar, yana yomon. Qayrangiga. Malades, ashqa hayotda shunaqa qilish kerak. Qaraymiz. Ey, qo'pa. Ona hayran. Ona
o'ziyam tushunmayapti baba. Qizim spoy edi. Şerdi yığılaşını Şerdi yığılaşını Şerdi yığılaşını Yombar Yığılaşını Bıkındı 90 сколько? 8 и 90 Тебе 890 лет? Да, да. А ты в каком году родился? Апреле Millat til bilinglar, til o'rganinglar, Rossiyaga keladiganlar iltimos qilaman. Mana shuning orqasidan ham ko'p yeb qo'yishimiz bor bizni. Bula Bula cevap satırazın mı bula diye Maşularga qo'yib qolsa bo'ladi. Mana shular ko'p trend yaratadi, yangilik yaratadi. Chunki mana bu cho'payda uy quradiganlar, loydan uy qurib, qanaqadir kemalar yasaydiganlar bor. Qizlar bor, bir balolar sindiradigan tabiiy hayotidan oladi. Qani bizda ham xudo xolisa. Shuni o'ylab turib, nasib qilsa O'zbekistonga borsam, ko'rsatamiz o'zbekona qanaqa yurish yashashlarini. Seriyozni bu narsa menimcha kasallik bu. Ya bu kasallik. Bu endi tabiiy o'zi xohlab bu darajada ozmagandi. Lekin anaqalarga o'xshab yurib got dedimi? Undan shunga o'xshab. Opa, kelmadi. Chepi. Hadi yaptım. Kız üyel yaptı. Karoçya işte o kıyla. Ne yapayım? Otur. Bala. Kuz oynayalım bala o maçı uzun uzun. Geçen. Ay hatta. Gel o. Çizem de çeke sesini ver. Ne? Otur. Ne? Çok iyi nasıl? Bu? Sasso? Otur. Geçen. Ne dedin? Тренд Курбонлары Сегодня порадовать людей и очень приятное Молодой человек, давайте кулачок Блять, иди нахуй отсюда В общем, решила сегодня порадовать людей и очень приятное Молодой человек, давайте кулачок Блять, иди нахуй отсюда
В общем, решила сегодня порадовать людей и сделать им приятное. Нет у меня денег больше! Хули ты смотришь? Нет у меня денег больше! Блядь, зигули сиборла, чина. Что это? Это воробей. Hiç kim yok? Hiç kim yok adamın elinde. Yani sağ basın çırağı kız çeken leki. Ön karende en at çıkan. W W Tarbuz olmuş rübahaneydi. Tarbuzda içinden pişene kalırdın. Yok hadi değil. Sağ olun. Tarbuz olmuş rübahaneydi. Tarbuzda içinden pişene kalırdın. Yok hadi değil. Sağ olun. Tarbuz olmuş... Kimdik aylağı burada bağlı da uzun. Vay, bakıldı. Ya çok da bakıldı. Eğer de mağa üylenim desen, şartlarımdı uq. Birinciden, başında üyün bolş kerek, условия менен. Экинчиден, астыңда машина бош керек, хотя бы тико. Үчүнчүдөн, мен эч качан кайын журт менен чогуу турбайм, бөлөк турабыз. Анан кийин, носки жуулбаптыр, тамак жасалбаптыр деген сөздөр болбосун. Тамак жасалбадыбы, жаса дагы мени кошо чакыр. Носки жуулбадыбы, жууп кой проблема кылбай. Самый главный, бир жылда. Эки жолу чет мамлекетке салганы чыгышыбыз керек. Бир айда жок дегенде үч жолу кафе ресторандарга барышыбыз керек. Мен эмне кааласам бүт бар жоктон поддержка беришим керек колдоп кулаттап. Сага плюс каалашыңча аял алсам болот. Мен унчукпайм. Только бөлөп турат. Бирок ойлойм, ушунча шартыма макул болуп мени сүйүп алган адам башка аял албайт деп. Эгер де мага үйлөнөм десең. Монтаж. Neyin sağlığının ne kızım? Asıl bölüm kilaydı derek o canım bölümdü. Kesinme dedi. Dedi ki indi.